Avvalambor, assalomu alaykum. Qo'qon shahri, Yangi bozor PMK stoyankasidan video обзор qilyapmiz. Agrotexnikalar, karchinlar. Xo'p, gilam yuvadigan apparat ko'p akalarimiz so'rashgandi. Mana, gilam yuvadigan apparatlarimiz ham keldi, оптом narxlarda beriladi. Xo'p, originalidan keldi. 5 ta насадка li, 3 ta насадка ligidan keldi. Originali haqiqatdan, firmalari ham original, motorlarini quvvatlarida farqlari bor, насадка lari, hamma yoqda farqlari bor. Tanishtirib o'tamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xo'p, faqat hozirgi videoyimizda agrotexnikalar bor. Telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Gilam yuvadigan haqida ma'lumot beriladi. Gilam yuvadiganimizni tanishtirishni boshlayveramiz. Xo'p. Bu gilam yuvadiganimiz motori 1500 vattlik. Mana, motorlarga keladigan bo'lsak, бирка lari 1500 vatt, motorlari katta motorli bo'ladi. Turishlari ideal darajada, shampun quyadigan joylari, simlari, kabellari, hamma narsasi o'zi bilan bor. Xo'p, насадка si 5 xil насадка si bor. Ko'rishlaring mumkin. Насадка lari haqiqiy original насадка lar. 5 xil насадка si bor. Videoni betiga qo'yib qo'yiladi. Ko'rasizlar, насадка si 5 xil насадка ligi bor. 1500 vattligi bor, 1200 vattligi bor. 1200 vattligida 3 ta насадка bo'ladi, 1500 vattligida 5 ta насадка bo'ladi. Motorda ham o'zi katta kichkinaligida farqi bor. 1200 likda kondensatorlari yonboshga chiqqan bo'ladi. Mana, ko'rishlaring mumkin. Rullarida скорость lari har xil, упражнения lari bor. Narxlari kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlari mumkin. Оптом narxlarda qilib beriladi. Sotgani magazinlarga ham qilib beriladi, donaga ham shu оптом narxda qilib beriladi. Orqasidan turish holatlari оптом narxlarda. Orqalarida shtikerlari ham 1500 likida motorda katta ikki xil bo'ladi, 1200 talikniki boshqacha bo'ladi. Xo'p, ruchkalariga keladigan bo'lsak, ruchkalari pastga, tepaga ko'tarilib tushadi. Насадка lari 5 xil, 3 xil насадка lari bor. Упаковка da so'raganlarga упаковка da bor. Оптом narxlarda telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlari mumkin.